Do'stlar, hozir jinni prank bo'ladi. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Bitta obunachimiz ustimizdan kulgan ekan, obunachi kelmayapti deb, hozir mazasini qochiramiz. Do'stlar, hozir prank yomon bo'ladi. Videoni oxirigacha ko'ringlar, bitta obunachimiz mazasini qochiramiz. Ketdik. Obunachi kelmadi deb yozgansizmi deysiz? Mana. Mana aka, qarang, isbotlab beraman. 80 mingta keltiribdi. Mana tekshiramiz, 80 mingta kelgan. 50 mingta keltiribdi. Mana tekshiramiz, mana 50 mingta kelgan aka. Bo'ldi, menga ham yig'ib ber shunaqa. Bo'ldi aka, to'rtta shart aytaman, 100% jonli obunachi keladi. Birinchi shart, mana shu videoga like bosing. Do'stlar, sizlar ham bajarsangiz, sizlarga ham jonli obunachi keladi. Ikkinchi shart, mana shu videoni o'z do'stiga tez-tez jo'nating. Jo'natamiz, jo'natamiz do'stlar. Videoning oxirida yomon bo'ladi lekin. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Dishot degan profiliga o'ting, Dishot akaga obuna bo'ling. Obuna bo'lamiz. Давай, давай, давай. Dishot aka obuna bo'lgan barcha insonga obuna bo'lamiz. Hammasiga bo'ling. Do'stlar, sizlar ham bajarsanglar, videoning oxirida yomon bo'ladi lekin. Bittasi qolib ketmasin. Bo'ling, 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 bo'ling. Qolib ketmasin, qolib ketmasin.